Assalomu alaykum, solihonajonlarim, opa-singillarim, qadrli kuzatuvchilarim, sog'-salomatmisizlar? Hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Barcha o'ylagan niyatlaringizga yetib yuringlar. Mana Ramazon oyida tutgan ro'zalarimiz inshaalloh qabul bo'lib, ajru savoblarimizni yana ham ko'paysin. Nima yetilagan bo'lsangiz, tilaklaringiz, qilgan duolaringiz barcha-barchasi ijobat bo'lsin. Bugungi videoyimda shu 2-3 kunlik qilgan ishlarimni hamda hayit dasturxoni uchun qilgan zakazlarimni obzor qilib ko'rsatmoqchiman. Video so'ngida bulochka retsepti bor. Bolajonlarimiz uchun juda ham ajoyib va mazali quyoncha shaklidagi sosiskali bulochkalarimizni vujonlarimizni ham ko'rgani ketvatuvdik. Nega yoqadigan shirinliklardan tayyorlab olganmiz. Hamma yo yashillikka, gullarga burkandi. Uyg'ondi desak ham bo'ladi. Juda ham chiroyli xush manzara bo'ldi. Uylarimiz ham, ko'chalar ham juda ham chiroyli, daraxtlar gullagan, baylari chiqqan. Gullar ham chiroyli bo'lib ochilib turibdi. Odamlarni ko'rsa, bahri dil ochiladigan bo'lib. Shu yaqinda bitta holat bo'ldi. Shu holatda sizlarga aytib bermoqchiman. Shu holat bo'yicha o'zingizlarning fikringizni sizlar ham kommentariyada yozib qoldirsangiz. Va albatta, mani shaxsiy fikrim, YouTube'da kuzatib o'tirsam, bitta blogerimizni taom tayyorlab oddiy sirlilar yenga suzibdilar. Sallaganlari cheti uchgan ekan-da. Shunaqangi yozib tashlashibdi endi. Bunaqa qo'yish kerak emas, unaqa qilish kerak emas deb. Men mehmon kutganimda unaqa qilib ko'z-ko'z qilish kerak emas, borda bor, yo'g'ida yo'q. Maqtanding degandek qilib yozishdi. Na unisiga ko'nadigan odamlar bor ekan, na bunisiga. Manku xo'p mayli, lekin o'sha blogerimiz ham shuncha mehnat qilib, yo'qdan bor qilib qilgan ekanlar-da. Yana Ramazon oyida shunda duolar ijobat bo'ladigan kunda endi yozishyapti-da. Bu menimcha noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Chunki yo'qdan bor qilib shunchalik pishiribdilar-da. Balki o'shalar taomlari manikidan ham zo'r chiqqandir. Shu gapirib yozishyotganlarnikidan ham yaxshi chiqqandir ovqatlari. Bori boricha, yo'g'i holicha degan gaplar ham bor-ku, to'g'rimi? Hamma endi o'zining sharoitidan kelib chiqib qoladi. Balki u bundan ham chiroyli idishlari bordir, o'sha taom uchun o'sha idish tanlagandirlar. Mos keladi deb. Endi har kimni holatiga qarabdi endi. Boyvachcha bo'lsa ham, shunaqa chiroyli idishlari bo'lsa ham, uni ko'rsatib bera olmaydigan ayollarimiz ham bor-da. Shuncha uyda masalliq bo'lib turib, o'sha masalliqdan yig'lab ovqat qila olmaydiganlarimiz ham bor. Men bu gapim bilan nima demoqchiman? Prosta shunaqa ulug' kunlarda, muqaddas oilada unaqa odamni dilini og'ritib yozish bu yaxshi emas, xunuk narsa deb o'ylayman-da. Chunki duolar ijobat bo'layotgan kunda, tilaklar amalga oshayotgan shunday kunlarda birovni dilini og'ritishlik bu juda ham yomon deb o'ylayman-da. Bu mani shaxsiy fikrim. Va sizlarni ham fikringlarni, izohinglarni kommentariyada kutib qolaman shu holat bo'yicha. Chunki kanalimda ko'pchiligingiz mendan kattasizlar, onaxon bo'jonlarimiz ko'p. Shu ma'noda o'zingizlarni ham fikringlarni kutib qolaman. Propetroliy shirinligimiz juda ham mazali, yeyishli qaymoq hamda quyultirilgan sutdan tayyorlangan marojniy krem juda ham mazali. O'rama bo'g'irsog'imiz hamda mendovi oilaviy tadbir hamda yig'inlaringizga buyurtmalaringizni qabul qilamiz. Endi bolajonlarimiz uchun momoqqina bulochkalarimizdan tayyorlab olamiz. Idishimizga sut, suv hamda drojdan savolamiz. O'zbekchasiga aytganda xamir turish bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz.
Yaxshilab aralashish kerak. Bir chimdim tuz solamiz. Hamda shakarimizni ham qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Va keragicha un solib, yumshoqqina qilib, qo'lga yopishtirmaydigan qilib xamir qorib olamiz. Xamirimizni qorish jarayonida boshda venchikda aralashtirib olsak, yana ham yaxshi bo'ladi. Orasi berchi bo'lmay, bir xilda aralashishga hamda chiroyli xamir bo'lib qorilishiga yordam beradi. Texnik sabablarga ko'ra, ikkita tuxum solganim ko'rinmay qopti. İkide tuxum qo'shib yuborsam esilidan chiqmasin. Faqat bitta tuxumni sarig'ini olib qo'yamiz, ustiga surtamiz. Hamda 2 osh qoshig'ida o'simlik yog'i ham qo'shib yuboramiz. Xohlasangiz, drojali aralashmaga savorsangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa xamir ustidan qo'yib, mushlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Har ikkalasida ham yaxshi chiqadi. Xamirimizni ustidan strech yopib, sochiq yopib tindirib qo'yamiz. Xamirlarimiz oshib tingandan keyin zuvalachalarga bo'lib olamiz. Juda ham ishonchli retsept. To'liq retseptini qoldiraman. Videoda ko'rsatilgandek qilib yoyib olamiz. Xamirimizni sal qo'lingizni yog'lavorsangiz, shaklini yo'qotmaydi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib tugib olasizlar. Bir xilni xamirimizni uchlarim bir xilda qilib ustidan aylantiramiz va ikkita yonini birlashtiramiz. Sosiskani ham ozgina yog'lavorsangiz, xamir orasidan oson o'tadi. Ikkinchi tomondan xamiri cho'zib chiqmaydi. Bulochkamizni ikki tomonlarini yaxshilab to'g'rilab olamiz. Ikkinchisini ham xuddi shu shaklda o'tkazib olamiz. Va ko'zlarini qora murchdan qo'yib olamiz. Qandolat konfetchalardan qo'yib oldim. Burniga xolamasangiz qora murch qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi burniga ham. Endi haligi olib qo'ygan tuxumimizni sarig'ini bulochkalarimizni ustidan surib olamiz. Bulochkalarimizni tugganimizdan keyin ham biroz yana oshirib olamiz. Ishib dumbo-dumbo bo'lib chiqadi. Birinchi partiya bulochkamiz pishguncha ikkinchisini ham tugib olamiz. Qizalog'im qushcha ham yasab bering dedi. Yasashga harakat qildim. Oddiygina qilib boylab qo'ydim xamirni. Tumshug'ini chiqarish uchun ozgina qo'lim bilan ezib oldim. Dumini vilka yordamida bosib oldim. Pichoqda kesib-kesib chiqsanglar ham bo'ladi. Ko'zlariga qora murch qo'yib oldim. Qizdirilgan duxovkamizni pishirib olamiz. Tepa pastli yoqilsa, albatta tepa pastini yoqib qo'yinglar. Juda ham chiroyli qizarguncha pishirib olamiz. Momiqqina bulochkalarimiz tayyor bo'ldi. Ishtaha ochar. Bolajonlarimizga birdek yoqadigan juda ham mazali va momiq bulochkalar. Ishonchli retsept, albatta tayyorlab ko'ringlar. Yumshoqqina o'zini shaklini yo'qotmaydi bosib ko'rsa ham oralari paxta demoq orqasi ham qotib qolmagan juda ham mayin va mazali bulochkalarimiz. Retseptim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, iliq kommentariya va laykilarni kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Xayr, salomat bo'linglar.